Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetida 2017-2018 o'quv yilida yo'q onlayn Navoiy uni.uz degan elektron ta'lim tizimi axborot platformasi yaratilish ishlari boshlangan edi va shu jarayonda masalan agar bizni universitetimiz o'quv rejasiga binoan 840 dan ortiq fanlar bo'ladigan bo'lsa, shuni deyarli bir 30-40% video darslar o'sha 2 yil davomida ishlanib yaratilgan edi. Va mana 2018-yil biz tajriba sinov tariqasida sirtqi ta'limni deyarli onlayn masofaviy ta'limga ko'chirish bo'yicha bir qator tayyorgarlik ishlarini olib borib 2019-yil o'tgan yili sentyabr oyidan biz to'liq sirtqi ta'limni masofaviy ko'rinishga o'tkazgan edik. Bizning veb-saytimizda Armat Navoiy uni.uz axborot tizimi yaratilgan bo'lib, unda o'sha o'tgan yillarning o'zida 100 mingga yaqin elektron shakldagi adabiyot axborot resurslari joylashtirilgan edi. Har holda men aytmoqchimanki, biz mana shu 2-apreldan boshlab koronavirus pandemiyasi tufayli maxsus komissiyaning qarori bilan barcha oliy ta'lim muassasalariga onlayn masofaviy ta'limga o'tish haqidagi topshiriq berilganda biz har holda muayyan bir tayyorgarligimiz bo'lgani uchun ham bunga yengil o'tdik. Biz masofaviy ta'limga bunchalik tez o'tamiz deb o'ylamagandik. Biz uni bir necha yillarga bosqichma-bosqich 2025-yillargacha to'liq o'tib ketib, o'sha xalqaro standartlar asosida to'liq onlayn rejimda ishlaydigan bir sharoit nazarda tutgan edik, ammo lekin koronavirus pandemiyasi bu ishlarni tezlashtirib yubordi. Va o'z-o'zidan mana shu dabdurustdan masofaviy ta'limga o'tish bu bir qancha muammolarga ham masalan ro'para qildi. Birinchi navbatda bu talabalarimizni bu tizimga hali o'rganmaganligi va o'qituvchilarimizni ham bu tizimda bu tizim bo'yicha yetarli ma'lumotga ega emasligi va tayyor emasligi. Bugungi kunda biz ish qurollari deganda albatta har bir talabaning ish quroli birinchi navbatda kompyuter bilan internet bo'lib qoldi. Shu ikkalasi bo'lmasa agar talaba bu jarayonlardan uzilib qolyapti. O'z navbatda o'qituvchilarda ham shu muammolar borligi ma'lum bo'ldi. Respublikamizdagi 35 ta oliy ta'lim muassasasi tajriba sinov tariqasida shu kredit modeliga o'tishiga ruxsat berildi. Shu jumladan bizning universitetimiz ham shu 2020-2021 o'quv yilidan boshlab birinchi kurslarda kredit modul tizimini joriy qiladi. Kredit modul tizimini o'ziga xos jihatlaridan biri ilgari fan dasturi an'anaviy ta'limda bitta fan dasturi ishlab chiqilib, necha kishi o'qitsa, shu fan dasturidan foydalansa, endi kredit modul tizimida har bitta o'qituvchining o'zining o'zi o'qitadigan fan bo'yicha ishchi dasturi bo'ladi. Buni syllabus deydi va u syllabus albatta fakultet veb-saytida va universitet veb-saytida masofaviy ta'lim tizimi axborot tizimida joylashtirilgan bo'ladi va barcha talabalar har bir o'zi o'qiydigan, o'rganadigan fanini nimadan iborat ekanligiga va u talabaga nima berishi haqidagi ma'lumotlarni yetarli darajadagi ma'lumotlarni olish imkoniyatiga ega bo'ladilar.